Akrom Malik, Halqa, Qissa, 2. Bob. O'z nafsini yaxshi bilgan musulmon İslom haqida gapirishdan hayo qiladi. Dedi Allohga hamd, Rasulullah sallallohu alayhi va sallamga salovat aytib salom berganidan keyin Jozefning birinchi suhbatdoshi. Kimdan uyaladi deysizmi? Allohdan uyaladi. Zotan İslom olamlar Robbisi Allohning insoniyatga tushurgan dasturidir. Bu dasturni musulmonlar amalga joriy etamiz, shu asosda yashaymiz deb qabul qildilar. Biroq bu va'da ustida tura olmagach inson islom haqida so'zlashga ham hayo qiladi. Shunday o'zini tanigan mu'min islom haqida Allohning dini haqida istirobsiz, azobsiz gapira olmaydi. Bu Alloh oldidagi javobgarlik, mas'uliyat hissidir. Jozef bu joshqin muqaddima qarshisida ta'sirlanganini sezdi. Kishiga g'amgin boqadigan, yuzlari dumaloqqa moyil, qizg'ishtob soqoli qalin, ko'zlari katta-katta bo'lsa-da qiyiq, yoshi 50-larga yaqin o'rta bo'ydan balandroq bu odam hammani bir nafasda jalb etdi. İlimli ekanligidan uning qiyofasining o'zi xabar berardi. Ismim Abdulloh Yorqin. Uyg'urman. Kasbim kompyuter dasturchisi. Kibir jinoyatga qarshi kurashaman. Mening hikoyam juda olisdan boshlanadi. Uyg'uristonning qadim shahrida tug'ildim. Bu shaharni Xotan deb aytadilar. Muazzam turkiylarning ming yillik ertak afsona va dostonlari bor. Baxshilar ularni kuylab tugata olmaslar. Dombralarimiz sayrasa, butun olam sukut ila tinglaydi. Ular ertak emas, afsona emas. Doston emas. Yuragi qon, yuzlari o'z qonidan alvon xalqimizning faryodi, ahu dodi, arzu armoni, niyatu shonidir. Bu qadim ohanglarda yangraydigan Qashqar, Bola sog'un, Yorkent kabilar afsunli qal'alar qatori Xotan ham madh etilgan. Bizdan g'arbda yashaydigan qondoshlarimiz quyosh Xotanda porlaydi deb yozishgan. Ona tuprog'imni qaysi so'z bilan ta'riflashni bilmayman. Garchi men bu o'lkani 4 yoshimda tark etsam-da Xotan bog'larining tong nasimlari keltirgan iforlari yodimda. Xotanning osmoni yorug', tuproqlari qora, qizg'ish, oltin rang, kumush rang. Hidlasang xushbo'y tarqa. Bu tuproqqa tayoq qadasang kurtaklaydi. Bog'larimizdagi mevalar jannat mevalaridek bo'lsa ne ajab. Qur'onda Alloh aytadi: "Iymon keltirib solih amal qilganlarga jannat xushxabarini bering. U jannatning tagida anhorlar oqib turadi. U yerda biz jannat ahliga mevalarni rizq qilib beramiz. Jannatiylar bu mevalardan yeb ko'rib, bu mevalardan ilgari ham yeganmiz" deyishadi. Ha, ularga ana shunday o'xshash rizqlar beriladi. Bu Baqara surasidan bir iqtibos edi. Men o'ylaymanki, Xotan ahlidan jannatga kirgan mu'minlar
cennet meyvasını tatıp görüp yeryüzündeki makanlarını, bağlarını yad etseler ne acab? Suruvlarımız, uyurlarımız köp, podalarımız barakeli, halkımız mehnatkash, kam suqum. O'z ham shaharlarimni ko'rib qolsam, yugurib borib peshonasidan o'pkim keladi. Peshonalari ajinli, qo'llari qadoqli. Egnida beqasam ton, belida qiyiq va pichoq. Ko'ngli buloq suvidek musaffo xalqimiz bor. Har yaxshi so'zga oshufta. Aldashni bilmaydigan bir muhtojni ko'rsa vujudi ila yordamga shay, qonog'ini 3 kun emas 30 kunlab siylaydigan xalqimiz. Bir so'kish so'zni bilmaydi. Biror bir nomahramga tik boqmaydi. Jufti halolini to'shagida taniydi. O'g'illarini varisim, qizlarini nomusim deydi. Azon ovozini eshitsa har ne ishini tashlaydi. Masjidlarini, madrasalarini qanday vasf etay? Masjidlarining devorlari oltin rangda tovlanadi, gumbazlarida kabutar, musicha, qaldirg'ochlar yashaydi. Minoralari esa bulutlarga sir aytayotgandek minoralari muazzin sasini xalq quloqiga emas qalbiga yetkazayotganidan baxtiyor. Masjid hovlilarida rayhon isi taraladi. Atirgul hidi ko'ngilni shodlantiradi. Tasbih gullari ochilib go'yo Subhanalloh deb har ne nuqsondan pok Allohni yod etadi. Masjid yo'laklariga g'isht terilgan. Ayvonlardan fayz gurkiraydi. Naqshinkor ustunlarida qiroatlarning sasi jilva etadi. Mehroblarida esa nur charaqlaydi. Xonaqolarida ixlos va sidq ufrat. Imomlari taqvodan aziz muazzini ibodatdan sharafli, qavmi boshini sajdaga qo'yganda qalblarda Robbisiga taslimiyat va muhabbat to'lqinlanadi. Bu mening ona tuprog'im. Xotandir. Ming nadomatlar bo'lsinki, 4 yoshimda bu jannatni tark etdim. Zotan oilamiz bilan o'z yurtimizdan qochishga majbur edik. Otam fizika muallimi edi. U fanni yaxshi bilardi. Davlat idoralarida, chet davlatlarda tanishlar ko'p edi. Xitoy zulmi oshib borgani sayin u o'z oilasini, jonini, iymonini, molini qutqarish uchun avvaldan hijrat xayolida yurgan. Xitoy askarlari Xotanga bostirib kirgach, vaziyat qo'ldan ketgani ma'lum bo'ldi. Esimda, otam yarim tunda safar hozirligini ko'rarkan onamga bunday dedi. Azizam, Xitoy yurtimizni bosib oldi. Biz vatanni bosqinchiga berib qo'ydik. Endi quvg'indi bo'lamiz yo chuvrindi. Bu yerda qolsak, chuvrindimiz. Qochsak, quvg'indimiz. Farzandlarimiz kelajagi uchun ham, iymon va islomimizni saqlash uchun ham qochamiz. Tanishlarim bilan gaplashib qo'yganman. Bugun Qirg'izga o'tamiz. U yerdan Qobulga yo'l olamiz. Qobuldan Turkman orqali Mashhadga, Mashhaddan Turkiyaga yetib olamiz.
Bundan keyin yo Turkiyada yo Avropada muhojir bo'lamiz. Chunki qirg'iz, turkman Sovetning qo'lida. Afg'on urush ichida. Eron bizga bir qadar begona. U yerda ham vaziyat og'ir. Azizam. Yo'limiz mashaqqatli. Sabrli bo'lamiz. Onam otamga behad itoatli edi. Umrim davomida onamni hamisha otam qarshisida itoatda ko'rdim. Biror marta noligani esimda yo'q. Ochman nom ber demadi onam. Tilidan chiqqan kalomi siz nima desangiz shu bo'ldi. Shuning uchunmi biz farzandlar shuncha ko'ch-ko'ch, shuncha qoch-qoch ichida na qo'rquvni, na bezovtalikni sezmadik. Hijrat paytida oilada 2 farzand bor edi, akam Solih va men. Ota-onam tongda tayyorgarlikni tugatishdi. Ikkisi namoz o'qishdi. Uzoq duo qildilar. Keyin ot aravaga chiqib tong qorong'usida qirg'iz chegarasiga yo'l oldik. Otam baquvvat inson edi. Miltig'i bor edi. Barcha yuklarimiz 2 ot aravani to'ldirdi. Onam va 2 o'g'il 3-chi aravada edik. Otam 1-chi aravani boshqarib borardi. 3 kun tinmay yurdik. Alhamdulillah. Bexatar holda chegaraga yetib oldik. Chegaraning narigi tomoni qirg'iz yurti. Yuklarimizni yengil tekshirishdi. Otam chegara noziriga ko'p pul berdi. Yurtdan qochayotgan bir biz emasdik. U paytlarda chegaralarga hozirgidek qattiq qaralmasdi. Yo'lini topsang xorijga o'tish oson edi. Shu tariqa eson omon qirg'izga o'tdik. Bizni otamning qirg'iz do'sti Baxt Murod kutib turgan ekan. Otam u bilan quchoqlashib ko'rishdi. Xudoyga shukr, o'tib oldingiz usta, sizin ko'ran kunga ham yetdik. Xudoyga ming shukr, dedi u quvonib. Ular o'zaro suhbatga kirishdilar. Otam aravada, Baxt Murod u kishiga baqamti xachirida yurib gaplashgan ko'yi ketaverdik. Bu joylar tog'li ekan. Tepaliklar, daraxtlar ko'p, qishloqlar, qirlar harsang toshlar ichiga sochilib ketgandek. Qirg'izlarning ko'zi qisiq, Xitoylarga ham o'xshab ketardi. Lekin kulib turishi, bag'ir ochishi Xitoydan farqli edi albatta. Xitoy mening bola tasavvurimda vahshiy maxluq edi. Otam Xitoy bosqinchilari deb gapirardi. Ovozida bir nafratni payqardim. Go'dak ongimga ana shu nafrat chuqur singan edi. Otam yomon ko'rayotgan bu odamlarning hammasi yomon deb ishongandim. Xotanda uyimizga otamning do'stlari yig'ilganlarida Xitoyning zulmi, haqsizligi haqida o'z uyg'urlarimiz ularga xizmat qilayotganlarini gapirishardi. Men esa mehmonxonamizda bu suhbatlarni eshitib, oxir uxlab qolardim. O'sha paytda bu gaplardan aytarli jiddiy ma'no anglamasam-da, so'zlar xotiramga mixlanib qolavergan. Aqlimni tanib, yaxshi yomonni farqiga borayotganimda, bu so'zlarini xotiram omboridan birma-bir olib ma'nosini chaqdim, o'rgandim. Ko'p narsalarni tushundim. Biz yurib ketayotgan qirg'iz yurtining To'qmoq degan shahri ekan. Bu joyning odamlari ham o'zimizning yurtdoshlarga juda-juda o'xshar edi.
Men kichikroqligim uchunmi hech kimdan begona siramadim. Akam esa hammaga yotsirab qaraydi, cho'chiydi. Otam kuladi. Nega cho'chiysan, Solih, deydi beozorgina. Qirg'izga yetib kelguncha yo'lda ko'rganlarim hamon xotirimda. O'rilgan bug'doyzorlardan, serhosil dalalardan ozoda ixcham qishloqlar oralab yurganmiz. Otam atrofga qarab rosa uh tortgani ham yodimda. Qirg'izga o'tishimiz bilan bu g'amginlik yo'qoldi go'yo. Aslida esa yo'qolmagan ekan. Bu g'amginlik hammamizning ichimizga, ko'nglimizning tub-tubiga cho'kib olgan ekan. Kelajakda ruhiyatimiz chayqalib, vujudimiz larzaga kelgan onlarda bu cho'kindi qalqib yuzaga chiqishini hali yetarli idrok qilmaganmiz o'shanda. Men va akam bu holni aql bilan anglamaganimiz aniq. Biroq ruhimizda bir ezginlik borda edi nazarimda. Unday bo'lmagandir balki, keyinchalik o'zim bu tuyg'uni mavjud bo'lganiga ishonib qolgandirman. Lekin otam va onam o'z yurtlaridan chiqib ketish istirobini chuqur his etishgan, shubhasiz. To'qmoq shahrida nafas rostladik. Bir kecha bir xonadonda mehmon bo'ldik. Otlarimizni aravadan bo'shatishdi, yem berishdi. Men esa keng hovlida to'ygunimcha o'ynadim. Biz tushgan hovli katta edi. O'rtasidan ikkiga bo'lingan. Kichikroq qismini tashqi hovli, kattaroq tomonini ichki hovli deyishar ekan. Nomahram erkaklar ichki hovliga kirmaydi. Ayollar bu tomonga chiqmas edilar. Biz bolalar uchun bunday chegara yo'q. Qonoq emasmizmi? Hamma ko'nglimizga qaraydi. Akam mendan odobli va yuvoshroq edi. Shu yerda o'tir deyishsa, o'sha joyda o'tiraverardi. Bir ish buyurilsa, albatta e'tirozsiz bajaradi. Men o'yinqaroq erkaman. Ichki hovlining orqa tarafi otxona ekan. Otxonaning tepasiga bedapoya bosilgan, o'ng tomonida ko'p tovuq boqishar ekan. Hech kimning tanbeh bermasligidan foydalanib, otxonaga kiraman. Otlar bilan gaplashaman. Otboqar buni ko'rib kulib qo'yadi. Tovuqxonaga o'taman. Tuxum qo'yayotgan tovuqni cho'chitaman. Bundan jahllanib menga tashlangan xo'rozga ham hujum qilaman. Keyin bedaxonaga ko'tarilaman. Tepadan atrofga qarab katta odamlarday qo'limni orqaga qo'yaman. Katta odamlarda qorin bo'lishini hisobga olib, yo'q qornimni oldinga chiqarmoqchi bo'laman. Keyin yana ichki hovliga kirdim. Ayvonga bordim. Ko'p ayollar o'tirishibdi. Bir nimalarni gaplashayaptilar. Ko'proq onamga e'tibor qaratilgan. Bundan xursand bo'lib onamga nimadir deb erkalangim keldi. "Ona, xolva bering!" deb qichqirdim. Hamma ayollar menga qarashdi. Onam qizarib ketdi. "Voy Abdulloh, beodoblik bo'ladi-ya, bolajonim," dedi. Onamni yoniga olib o'tirgan kayvonim oma kuldi. Qizim, uyalma. Bala bo'g'ani sho'x bo'sin-da, qani kel beri, dedi menga. Kayvonim oma keng gullar kiyimli, boshida uzun cho'g'irma, cho'g'irmasi rangli matolar bilan bezalgan, ustidan esa ro'mol tashlab, tomog'igacha berkitib olgan. Oldiga sekin yurib bordim. Momo meni erkalab quchoqladi. Peshonamdan o'pdi. Momoning qo'lida bilaguzigi, barmoqlarida ham uzuklari bor edi. Umring uzoq bo'lsin, aynam. Aylanib ketay, ma ol. Xolva jiysanmi? Je, dedi. Rahmat katta momo, deb xolvani oldimda shataloq otib tashqi hovli tomon yugurdim. Voy katta momo dediya, deb ortimdan ayollarning gurullab kulgani eshitildi. Katta hovli o'rtasida
havuz bor edi. Havuz labida juda bahaybat tut o'sgan. Shu tutning soyasidagi supada bir qancha erkaklar suhbatlashib o'tirishibdi. Akam ham shu yerda ekan. Otamning yonida tizzalab odob bilan xuddi suhbatni tushunayotgandek tinglayapti. Buni ko'rib mening suhbat tinglagim keldi. Ota dedim-da supaga yugurdim. Supada o'tirganlardan yoshroq yigit tezda meni ko'tarib supaga chiqardi. Men otamning yoniga borib o'tirib oldim. O'rtada xon taxti. Dasturxonda meva, cheva, non, go'sht supa tepasiga bo'z tortilgan. Qolgan qutgan tut yoki qushlardan ubu tushmasin deyishgan bo'lsa kerak. Otam gapirayotgan ekan. Qolganlar tinglardi. Alixon to'ra sog'uni janoblari bir suhbatlarida juda achingan ekanlar. Yoqubbek tuzgan 7 shaharning tanazzuli Uyg'urlar hurriyatining tugashi bo'ldi deb. Xitoyda yaqin-yaqingacha ahvol og'ir edi. Mao Zedong taxtga chiqmasidan avval Uyg'ur davlati tuzishning qulay fursati bo'lgan. Afsus, qo'mondonimiz Alixon to'ra janoblarining buyuk niyatlari amalga oshmadi. Eshitishimcha hozir Toshkentda emishlar deb so'radi otam. Ha, Toshkentda. Ko'kcha mahallasida istiqomat qilayotgan ekanlar. Deb javob berdi iyagida 3-4 soqoli bor bir odam. Sihatlari qanday ekan? So'radi yana otam. Biroz betob ekanlar. Shunga qaramay ilm berishdan, ijoddan to'xtamayotgan ekanlar. Tarixi Muhammadiy nomli sirat asarini yozibdilar. Temur Qoragonning tuzuklar kitobini farsidan turkiyga o'giribdilar. Shu kunlarda Turkiston qayg'usi degan bir asar yozyaptilar deb eshitaman. Javob berdi boyagi odam. Alloh xayrli etsin. Duo qildi otam. U kishi Sharqiy Turkiston Islom jumhuriyatini e'lon qilganlarida qo'llarida 50 ming mujohid bor edi. U kishini o'g'irlab ketishgach ko'p dilxiraliklar bo'ldi. Janobga itoatda yurganlar o'zaro ixtilof etishdi. Xitoy tortib kelgan armiya qarshisida tumtaraqay bo'ldilar. Holbuki Alixon to'ra bu qo'shinni boshlab chiqqanida har bir askar bir sher edi. Xitoy armiyasi chumchuqday qochgandi. U ulug' voqealar. Bugun bir o'tmish. Bir o'tmish, kelajak undan ibrat olmog'i lozim. Biz nima uchun bu imkonni boy berdik deb ko'p o'ylayman. Dedi tinglovchilar orasidan bir kishi. Bu ne'matga loyiq bo'lmadik, dedi otam. Hurriyatga, bir davlatga, bir yo'lboshchiga munosib emas edik. Alloh bizni mahrum etdi. Qanday qilib munosib bo'lish mumkin? Yana savol berdi boyagi odam. Allohning dinini o'rganamiz. Amal qilamiz. Dushmandan qo'rqmaslikni, urushni, xato qilmaslikni, ittifoqni, ahillikni, itoatni, sadoqatni, mardona o'lishni o'rganamiz. Shunday yashashni boshlaymiz va o'sha buyuk darajaga chiqamiz inshaalloh. Yo'qsa xorlikda qolaveramiz. Sog'uni janoblari shuni ta'lim berdilar. Biroq bu ta'limni olmadik. Suhbat cho'zildi. Shom vaqti kirdi. Hamma namoz o'qidi. Men ham akam ham o'qidik. Kechki taomdan keyin ham gap uzilmadi. Alixon to'ra janoblari aytar ekanlarki, xatar bo'lsa ziyoratimga kelmang deb.
mahallalarda doimo sovet josuslari o'ralashib yuradi, dedi soqoli kam odam. Kelganini ham ketganini ham tekshirarmish. Timur Koragonning kitobini tarjima qilib bo'lganlarida o'g'irlab ham ketishibdi nobakorlar. Ustoz xos suhbatlarda yer yuzida xudoni inkor qilgan birinchi tuzum shu sovet tuzumi bo'ldi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning barcha so'zlari haq. Xulafoi roshidinlar o'tdilar, sultonu amirlar o'tdilar, zolim podshohlar o'tdilar. Oxir zamon islom nusratiga yaqinlashayapmiz, deb aytar ekanlar. Inshaalloh bu biz mazlumlarga bir hurriyatdir, dedi otam. Ular qancha gaplashib o'tirishdi bilmayman, chunki toshday qotib uxlab qolibman. Ertalab musichaning kukulashi uyg'otdi. Hovlilar supurilgan, rayhon hidlari taralgan, chumchuq qaldirg'ochlar vijirlaydi. Otam esa Qur'on o'qirdi. Nonushta qildik. Qaymoqqa issiq nonni botirib yeb oldim. Sariyoq qo'shilgan qaynoq sutni ichdim. Akam o'z odaticha kam yeb kam ichdi. Quyosh qizdirmasdan yo'lga otlandik. Otamning rejasiga ko'ra Turkman chegarasiga ketayotgandik. Bizni kutayotgan qanday sinovlar bor bilmasdik albatta. Bugun qo'rqmasdan shu safarga otlangan otamning jasoratiga qoyil qolaman. Ot aravaga minib minglab chaqirim safarga chiqish uchun inson naqadar botir bo'lmog'i kerak. Niyat xolis bo'lgan ekan. Sanoqsiz sinovlar faqat bizning foydamizga xizmat qildi. Ikkinchi bob tugadi.